Haj İslam arkeolaridan biridir. Shu bois yurtimizda yurtdoshlarimizning haj amallarini to'la ado etishlari uchun qulay sharoitlar yaratishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Joriy yil respublikamizning 7 ta hududidan Saudiya Arabistonining Madina shahriga to'g'ridan-to'g'ri reyslar tashkil etildi. Navbatdagi lavhamizda Samarqanddan ushbu ulug' safarga otlangan yurtdoshlarimiz haqida so'z yuritiladi. So'nggi yillarda mamlakatimizda diniy ma'rifiy sohada keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, yurtdoshlarimiz muborak haj va umra amallarini emin-erkin ado etishlari uchun zarur shart-sharoitlar yaratilmoqda. Ushbu fikrlar Samarqandlik bo'lajak hojilarni haj safariga jo'natish tadbirida alohida ta'kidlab o'tildi. Samarqand xalqaro aeroportidan 229 nafar Samarqandlik yurtdoshlarimiz muborak haj safariga jo'nab ketishdi. Qutlug' safar oldidan bo'lajak hojilar uchun dasturxon yozildi. Tadbirda viloyat hokimligi din ishlari bo'yicha qo'mita vakillari so'zga chiqib, ushbu quvonchli kunlarning ahamiyati haqida so'z yuritdilar. Safar oldidan bo'lajak hojilarga oq yo'l tiladilar. Ularning muqaddas safarga eson-omon borib kelishlari uchun davlatimiz tomonidan yaratilgan shart-sharoitlar hamda qulayliklar to'g'risida ma'lumotlar berib, hojilik mas'uliyatini yana bir karra yodga oldilar. Islom dinining 5-chi arkoni bo'lgan haj safariga otlanyapmiz. Bunga otlanguncha mahallamizdagi yo bo'lmasam bir tumanimizdagi bir kam ta'minlangan, yo'ldan adashgan fuqarolar bilan 6 oy mobaynida ishlab, ular bilan yaqindan tanishib, ko'maklashib, masalan, o'zimizni qo'limizdan kelgan yordam berdik. Samarqand zaminidan to'g'ridan-to'g'ri payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom yashab, abadiy qo'nim topgan Madinai Munavvara shahriga o'zimizni milliy avia kompaniyamiz samolyotlariga yo'lga chiqmoqdamiz. Parvardigorimiz marhamati bilan bugun yurtimizdan minglab hojilar qatorida viloyatimizdan 450 nafar fuqarolarimiz mana shunday muborak safarga muyassar bo'lib turibdilar. Albatta buning uchun birinchi navbatda yaratgan Parvardigorimizga hamd va sanolar aytsak, muhtaram prezidentimizga hamma hojilarimiz nomidan o'z minnatdorchiliklarimizni bildiramiz. Chunki bugun mubolag'asiz O'zbekistondan borayotgan hojilarga yaratilgan sharoit boshqa hech bir qaysi mamlakatdan borayotgan hojilarda topilmaydi. Hojilik albatta katta mas'uliyat demakdir. Ular yurish-turishda, ta'lim-tarbiyada, odob-axloq borasida, jamoat ishlarida yuksak insoniy fazilatlari bilan boshqalarga doimo o'rnak va ibrat bo'lmoqi lozim. Mana bugun Parvardigoriga mana shunday ulug' haj safariga borishlarni bizlarga nasib qilgan ekan, bu meni avlodimdan birinchi marta haj safariga borish, albatta haj safariga borishni ham o'ziga yarasha mas'uliyati bor. Haj safariga borishdan oldin el xalqqa o'rnak bo'lib insonlarga ko'mak berish kerak, xayrli ishlarni amalga oshirish kerak, savob ishlarni qilish kerak. Alloh nasib qilib hajga sog'-salomat borib kelsak ham albatta hajilik bo'ynidagi maqomlarni barchasini bajarishga, odamlar o'rtasida yaxshilik urug'ini sochishga, savob ishlarni qilishga bor imkoniyatimiz bilan harakat qilamiz. Bo'lajak hojilarning oila a'zolari, yaqinlari va keng jamoatchilik vakillari muborak haj safariga kuzatib qo'yishdi.